Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolasa bugun Andijon mashina bozoridan bu qismga qo'ldan kelgancha tikovlardan taqdim etamiz. Mana tikov bozoridamiz. Xudo xolasa ertamanda sizlar uchun xo'p talabilarga binoan tikovlardan taqdim etamiz. Nechi yili buni? 96. 96-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, oq rangdagi tikovimiz obzorini boshladik. Yumshoq balonlari, kraskalarichi 70% kraskasi bor. Ha, butun demayapman. Oldilari butunmi? Svarka ulangan ekan, joylari yo'qmi aka? Ko'rasizmi, motor akkumulyator holatimiz, motor qilib qo'yilgan. Yo'q, oldilarini rasmlayapman. Oldi holatlari mana ko'rishingizlar mumkin, usletr holatlari. Hadovlari yaxshidir. Umuman qilingan hadovlari. Hadovlarigacha qilib qo'yilibdi, yumshoq balon. Ichki salonga keladigan bo'lsak, chexol poliklari. Xo'p, ko'rishingizlar mumkin. Stoke patolog rul holatimiz. Xo'p. Magnitofonlari bor. Korobkasi nechtalik buni, amaki? 5 talikga. 5 talik. Orqa salonlarimiz. Ko'rishingizlar mumkin. Balonlarimiz mana holat. $10 million pul beradi bunga. Bank orqali ya 10 million pul beradi. Qancha deyapsiz narxini? $1600. Kamini qilib beramiz. Nomiga 100 000 bera oladi. Bank orqali? Ya, bankdan ham 10 million pul beradi. 10 million pul beradi. Qolgan narsa naqd qilib, qolgan narsa bank orqali qilib olishingiz mumkin. Nomeringiz? Nomeringizni ayting. 93lik. 782. 82. 26. 26 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Shu yerda mashinasi, ha, xudo xolasa. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Tribus komplekt 3ta narsa bo'ladi ichida. Prostatani davolaydi, erkaklik quvvatini oshiradi, undan tashqari jinsiy aloqa vaqtini uzaytiradi, undan tashqari befarzand yurganlarga samarali yordam beradi. Ichida pastasi bor, undan tashqari spreysi bo'ladi. Mutloq bezalar 200 ga yaqin giyohlardan asar aralashtirib tayyorlangan mahsulotimiz. Dal ichida bor. Zakaz berish uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki bo'lmasam Sankt Peterburgda metro Sidney Ploshchad Sadovaya 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, 96-yilda ishlab chiqarilgan tikovimiz obzorini boshladik. Andijon mashina bozoridan oq rangdagi tikovimiz. Xo'p, yumshoq balonlari, polichexullar qilingan. Motorlarini ko'rsatay. Motor holatimizga keladigan bo'lsak, xo'p, kraskalari qanaqa, oshtog'a? 30-40% kraskalari bor. Motorlari, korobkalari joydami? Kaltagi yo'q mashinani. Xo'p, balonlarimiz holati mana ko'rishingiz mumkin. Kuzovlari butun deyishyapti. Polichexullari qilingan, eshik holatimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, salon qismi, stoka, patolog. Yaxshimisiz? 613 ming yurgan. Nechtalik bu karobka? 5 talik karobka. Orqa salonlarimiz mana. Bagajda olsak bo'ladimi? Kolonkalari bor. Zapaskalari bordir, ha? Zapaskalari bor. Xo'p. Qancha deymiz buni narxini? $2600 kami bor. Faqat naqdmi, variant yo'llari bormi? Faqat naqdga. Xo'p, bugun bermaganingiz bo'ldimi, ertamanda gap? Endi. Birinchi bozor, ha? Xo'p, nomeringiz? 94lik. 982. 7200 raqamlariga hurmatli obunachilar aloqaga chiqishingiz mumkin. Mashina Andijonniki, kelishtirib yo'lda qilib beriladi, hoshtog'a. Xudo xolasa, bozoringiz bersin. Nechi yil, hoshtog'a? 7. 97-yil. O'z sal qoldi 2007 deb o'rishimga. Zavodskiy diska balon,
Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Kraskalari bormi? 40% kraskasi. 40% kraskasi bor. Ha, 40% bor. Akkumulyator holatimiz, radiator, motor. Xo'p. İçki salon keladigan bo'lsa, poli chexollari ko'rishinglar mumkin. Qancha deyapsiz buni, amaki narxini? 2000 dollar kami bor. Variant qilib beramizmi? Bankchi? Bank qilib beramiz. Bank orqali kelishamiz. Xo'p, nomeringizni ayting. 94lik 432 6328. Qanchaga bermayapsiz naqdga? Bugun bozor. Birinchi bozor. Aloqaga chiqarasizlar. 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekanlar, tikoyimiz mana ko'rishingiz mumkin. Andijondan. Kraskalarchi aka? 15% atrofida? Eshigida. Eshigida. Yangi ekan balonlar, ha? Yurishtirishlari, motorlarichi, hadavoylari zo'ra. Faralari ham tiniq turibdi oldilar, ha? Xo'p, qiziqarlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Dokumentlar joyida tur, ha? Bo'ldi. Xo'p, 2004-yil mashina mana oldilari. Propani bo'lganmi buni? Bor. Propanlari bor ekan. Akkumulyator holatimiz. Oldilari pechat ekan, yaxshi. Yaxshi turibdi-ku. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, mana holati. Xo'p, mana chotlari ham yaxshi holatda. İçki salonga keladigan bo'lsak, xo'p, poli chexol qilingan. Stokalari. Chaklari. Xo'p, yurgani 140 000 tablo ko'rsatyapti. To'rttalik bu karobka? To'rttalik. Chotlari ham yaxshi. Propani ham bor ekan. Xo'p, 35 talik bu, ha? 35 talik propan, qozonlari mana butun holatda, svarka joylari ham yo'q ekan. Yaxshi. 3,5 kami bor aka? Ozgina. Xo'p. Birinchi bozormi yo bermaganingiz bo'ldimi? Birinchi bozor. Variant bank, barter. Bankni bera oldingiz. Bank orqali kelishamiz, ha? Bersa kerak, bir 1000 dollar beradi, ha? Oshiroq ham beradi. Oshiroq ham beradi, ha? Bo'laradi. Nomeringiz aka? Assalomu alaykum. 95lik. 95lik. 072. 072. 0122. 0122 raqamlariga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Necha yili buni? 2002. 2002-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Svetini qanday deymiz buni? Gap yo'q. Yumshoq balonlari. Kraskalar qanday? 6 millionga motor qilib qo'yibdi, eng qiziqarli yeri. Ho, 6 millionga noldan motor qilinganda endi tonirovkalari qilib qo'yilgan. Bu oldi aynig ham tortilgan shekilliga. Ruxsati bordir? Ruxsati bor. Bora? Kraskasi necha foiz bor? Kraskasi moldingning tagiga lak sepilgan ekan, udori yo'q. Moldingning tagi nomi plastmasdan pastmi? Lak sepilgan. Lak qo'yilgan. Ha, kraska yo'q. Udori yo'q. Udori yo'q. Lak sepilgan. Xo'p. Motorlari yangi qilib qo'yilgan ekan, 6 million sarflab qo'yishibdi. Noldan. Mana oldilari. Xo'p, chaklari, akkumulyator holatimiz, radiator, motorlarimiz ko'rishingiz mumkin. Xo'p, balonlarimizni ko'rsatay. Ichki salonga keladigan bo'lsak, mana. Xo'p, eshik holatimiz polik chexollari qilingan. Stoka, patolog. Xo'p, rul holatimiz 283 000 km yurgan. To'rtaliga karobkasi. 5talikmi? 5talik. Mana chaklari. Joyda-yu. O'zini zavodskoy. Zavodskoy. Holatida turibdi. Ko'rishingiz mumkin.
balonlarımız. Bagajni ham olsak bo'ladimi? Bir qator qozonlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Stolkalar yaxshi ekan-a? Stolkalar hammasi zo'r. O'zini chakida turibdi-yu. Qozonlarga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin, chaki orqa qozonlarimiz ham butun ekan. Salon qismi mana. Qator stokalarni ham ko'rib qo'yasizlar. Xo'p. Yaxshi, nuqsoni yo'q ekan suv. Mold endi pastida lak sachib bo'lgan ekan. Qancha deymiz buni narxini? 3200 deyapmiz. 3300 dollar kamini qilib beramiz, ha? Beramiz, 2000 puli bor odamni kelishaveramiz Andijon viloyatiga. Andijonda o'ziga 2000 puli borga kelishamiz. 5-6 oyga. Kelishilgan holatda qilib, xudo xolasa. Xo'p, qanchaga bermayapsiz buni? Buni hali savdo qilmadik. Birinchi bozor. Bozor hozir keldi. Nomeringiz? 90lik. 548. 85-77 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. 2001 dan minaman degan obunachilarimizga stalnoy rangda kraskalari qanaqa buni hoj aka? Asbijit polni, poli chexol qilingan. Xo'p. Ichki salon ko'rishingiz mumkin. Xo'p, eshik holatimiz rul 230 ming tablo ko'rsatyapti hozirda. Magnitofon 5 tali korobka ko'rishingiz mumkin. Oldi ochiq ekan-a? Motori yaxshimi? Motorda rasvoti yo'q. Rasvoti yo'q, akkumulyator holatimiz. Xo'p. Chaklarni ko'rishingiz mumkin, uslitr holatlarimiz. Balonlarimiz mana holati. Orqa oynalari tonirovka qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Bunisi qancha? 2400 dollar kami bor. Buni qanchaga bermayapsizlar? Birinchi bozor. 1000 puli borga shu Andijonga kelishamiz. Bunisiga nomer? 90lik. 548. 85, 77 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. 1000 puli borga kelishamiz ekan. Andijonda o'ziga qancha muddatga? 6 oy uzoq. 6 oy uzoqi. 5 oy 6 oyga. 2002-yilda ishlab chiqarilgan akalar, navbatdagi tikuvimiz ko'rishingiz mumkin. Kraskalari bormi aka? Kraskalari nechi foiz deymiz? Kraskasi bular 40%. 40% kraskasi bor. Xo'p, oldi orqalari butunmi, yaxshimi? Go'zala. Inshoq balonlarimiz polichexollari qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Chaklari 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Eshik holatimiz ko'rishingiz mumkin. Kinopka polik chexol, ichki salon, rul. Holatimiz 368 ming tablo. Shumkami bu? Pulni shumka qancha narxi? Aka 2600 ozmos kami bor. 2600 dollar kami qilib kami bor. Variantchi. Bank. Bank orqali kelishamiz. Nomeringiz? 95lik. 091. 3009. Qanchaga bermayapsiz bugun bozor? Aka, xohlaganman endi keldim. Birinchi bozor, ha, ertamanda. Aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Xo'p, akalar, 99-yilda ishlab chiqarilgan tikuvimizni ko'rishingiz mumkin. Andijon mashina bozoridan. Kraskasi qanday buni? Bir qator sachib qo'yilgan. Xo'p, qiziqarli aloqaga chiqamiz. Balonlarimiz mana holati. Xo'p, qiziqarli aloqaga chiqasizlar, mana bu tomondan ko'rinishlari. Ichki salon poli chexollari qilingan, barlari qo'yib qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin.
463 ming tablo magnetofon ko'rishingiz mumkin. Motorni bir ko'rsataylikchi. Qanday ekan? Bo'ldi aka, o'taman, xo'p. Xo'p. Motor holatimiz, motorlari yaxshimi? Yangi qilib bo'lgan, akkumulyator yangi, chaklari. Usletr holatlarimiz. Ha. Arkasidan bir ko'rsataman endi. Mana salon. Qancha deymiz buni narxini? 3000 kami bor. Variant yo'lichi. Naqdga. Qanchaga bermayapsiz buni? Sir bo'lmasa. Buni hozirgi chay bozor 26 ga pul qo'yish. 26 ga bermadik. Nomeringiz bunga? 99. 99lik. 919. 17. 74 raqamlariga aloqaga chiqavorasizlar. Kelishtirib yo'lda qilib beriladi aka, xudo xolasa. Bozoringiz bersin. Akalar 99-yilda ishlab chiqarilgan mana tikoyimizni ko'rishingiz mumkin. Qiziqarli aloqaga chiqamiz. Xo'p, poli chexollari qilingan. Kraskasi bormi aka? Oldi orqa kapot bitta eshik tulaganiga sachib qo'yilgan. Stokalari. Bo'pti aka. Motor hadovoylari zo'r. Rul holatimiz 730 ming yurgan, magnetofon, korobkasi nechtalik? 5 talik. 5 talik ochiq ekan. Xo'p, motor akalar mana. Chakilari 99-yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator yangi. Oldi usletrlari, kapotlari. Balonlarimiz mana holat. Bagajni olsak bo'lami? Qozonlarni bir ko'rsatib beraylik. Shumkami mashina? Ha, polni. Polni shumka, zapaskalari bor. Qozonlari mana holati. Ichki salon. Qancha deymiz aka narxini? 3800 dollar kami bor. Variant yo'lichi? Yo'q, aka naqd. Faqat naqdga. Bugun qanchaga bermayapsiz? Endi boshlaymiz. Birinchi bozor. Nomeringiz? 94lik 568 0122 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar.